assalomu alaykum matematika darslari kanalining kuzatuvchilari bugun biz sizlar bilan geometriyadan ikkinchi darsimizni boshlaymiz bugungi darsimiz ya'ni mavzuyimiz uchburchaklar ularning turlari perimetri medianasi bisetris va balandliklari to'g'risida gaplashamiz agar kanalimizga yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'ling layk like tugmasini bosib qo'ying ya'ni loyihamiz ko'pchilikka yetib borishi uchun uchburchaklar uchburchak deb nimaga aytiladi uchburchak deb uchtasi bir to'g'ri chiziqda yotmaydigan uchta nuqtani ketma ket tutashtirish natijasida hosil bo'lgan shakl uchburchak deyiladi bu yerda a b s uchburchak uchlari a b b s s a bular uchburchak tomonlari tomonlari tomonlarini kichik harflar bilan belgilasak ham bo'ladi a s b deb va uchburchakni uchta üç uchi uchta burchagi va uchta tomoni bor mana bular burchaklari alfa betta va gamma uchburchakning ichki burchaklari yig'indisi bir yuz sakson gradusga teng uchburchakning perimetri uchburchakning perimetri barcha tomonlarini yig'indisiga teng ya'ni a plyus b plyus s ga teng undan keyin uchburchak bo'lish sharti borya'ni ixtiyoriy kesmadan ham uchburchak yasaolmaymizda uchburchak yasash sharti uchburchakning ixtiyoriy ikkita tomonining yig'indisi uchinchi tomonidan katta bo'lishi kerak b bilan sni yig'indisi adan katta bo'lishi kerak a bilan sni yig'indisi bdan katta bo'lishi kerak ekan bular uchburchak yasash sharti endi uchburchakning turlari uchburchakning turlari uchburchaknig turlari tomonlariga ko'ra turlari bor burchaklariga ko'ra turlari bor shuni ko'rib chiqamiz tomonlariga ko'ra turlari tomonlariga ko'ra turlari birinchisi turli tomonli turli tomonli uchburchak turli tomonli uchburchagimizning aytib turibdi o'zi tomonlari har xil bo'ladi a b s va burchaklari ham har xil bo'ladi betta gamma alfa perimetriya a plyus b plus s ga teng ichki burchaklari yig'indisi alfa betta gammani bir yuz sakson gradusga teng ikkinchisi teng yonli teng yonli teng yonli uchburhkn ikkita tomoni teng bo'ladi ikkita yon tomoni a, a bo'lsa no, <ścoughs> bu ham aga teng va asosdagi burchaklari ham teng bo'ladi alfa bo'lsa bu ham alfa noto'g'ri yozibmizku o bu s mm, o'sha a bo'lishi kerak edi b bo'ladigan bo'lsa bu uchta burchagi brda buni perimetri ikki a plyus b ga teng urhakburchaklar <ktaa> <ktaa> ikki alfa bilan bttani yig'indisi bir yuz sakson gradusga teng endi uchinchi uchburchagimiz üç bu teng tomonli teng tomonli yoki muntazam muntazam uchburchak teng tomonli yoki muntazam <ktaa> uchburchakning barcha tomonlari va burchaklari teng bo'ladi burchagi oltmish gradusdan bo'ladi perimetri uch aga teng bitta burchagi oltmish gradus kelgan hamma burchak oltmish gradusdan bo'ladi bu tomonlarga ko'ra turlari edi endi burchaklariga ko'ra turlari bor burchaklariga ko'ra turlari burchaklarga ko'ra turlari birinchisi o'tkir burchakli uchburchak o'tkir burchakli uchburchak o'tkir burchakli uchburchakning barcha burchaklari o'tkir bo'ladi alfa ham betta ham gamma ham alfa betta gammamiz nol gradusdan katta to'qson gradusdan kichik bo'ladi ikkinchisi to'g'ri burchakli uchburchak to'g'ri burchakli uchburchakning bitta burchagi to'g'ri bo'ladi qolgan ikkita o'tkir burchagining yig'indisi to'qson gradusga teng bo'ladi bitta bilan gammani yig'indisi to'qson gradusga teng o p alfamiz esa o'zi to'qson gradusga teng uchinchisi o'tmas burchakli uchburchak o'tmas burchakli uchburchak o'tmas burchakli burçak. uchburchakning bitta burchagi o'tmas bo'ladi mana shu burchak alfa bo'lsa o'sha alfamiz to'qson gradusdan katta bir yuz sakson gradusdan kichik bo'lishi kerak ekan bular o'sha uchburhakning turlari edi tomonlarga ko'ra turlari va burchaklarga ko'ra turlari endi uchburchakning ko'rib chiqamiz bisrisabisekris nima mediana nima balandlik nima bissektrisa bissektrisa demak bissektrisani topish medianani topish balandlklarni topishni alohida ko'ramiz ular alohida mavjud uchburchakning bissektrisasi burchak uchidan chiqib shu burchakni teng ikkiga bo'luvchi to'g'ri chiziqqa aytiladi demak bu burchagimiz alfa bo'lsa teng ikkiga bo'lgandan keyin o'sha alfa taqsim ikki va alfa taqsim nima ikki bo'ladi demak bissektriburchakni teng ikkiga bo'ladi ikkinchisi mediana mediana

uchburchakning balandligi uchburchakning balandligi burchak uchidan chiqib qarshisidagi tomonga perpendikulyar ravishda tushadi balandlikni s bilan belgilaymiz yani qarshisidagi tomonga <coughs> perpendikular bo'ladi ya'ni tushgan tomonga perpendikular bo'ladi ho'p endi uchburchakning o'rta chizig'i o'rta chiziq uchburchakning o'rta chizig'i o'rta chizig'i o'rtai uchburhakning o'rta chizig'i asosiga parallel bo'lib bo'ladigan bo'lsa o'sha asosining yarmiga teng bo'ladi keyin uchburchakning o'rta chizig'i yon tomonlarini tengligiga bo'ladi b tomon bo'lsa b taqsim ikki b taqsim ikki mana bu tomon s bo'ladigan bo'lsa общий demak bu yerimiz s taqsim ikki s taqsim ikki bo'ladi ekan keyin o'rta chizig'imiz balandlikni ham teng ikkiga bo'ladi opshiy hash bo'lsa H taqsim ikki hash taqsim ikki bo'ladi ekan ya'ni o'rta chiziq e, parallel bo'lgan tomonning yarmiga teng bo'ladi har doim o'rta chizig'imiz yana uchburchakning endi burchaklari haqida gaplashadigan bo'lsak aytdik uchburchakning e, e, ichki burchaklari yig'indisi bir yuz sakson gradusga teng dedik hmm. alfa beta gamma uchburchakning yani endi mana tashqi burchagi uchburchakning tashqi burchagi tashqi burchagi o'ziga qo'shni bo'lmagan ikkita ichki burchagining yig'indisiga teng demak alfa bilan beta ning yig'indisiga teng mana bu yerimiz mana bu tashqi burchagimiz o'ziga qo'shni bo'lmagan ikkita ichki burchak yig'indisiga teng demak alfa bilan gamma <coughs> ning yig'indisiga teng mana bu burchagimiz esa beta bilan yammani yig'indisiga teng bo'ladi ekan demak ikkinchi mavzuyimiz ya'ni uchburchakning turlari bikri bedanasi balandligi tushunarli bo'lgan bo'lsa barchangizga rahmat bu mavzuga oid testlarni telegram kanalimizda tashlaymiz bundan oldingi mavzuimizning testlarni ham yechimlarini tashlab qo'yganmiz bemalol ko'rib do'stlaringizni taklif qilsalaringiz ham bo'ladi